Avtomobil egasi o'z uyi oldida mashinasini qarovsiz va kalitni o't oldirgichda qoldiradi. Bundan foydalangan 26 yoshli Farrux mast holatda avtomobilni haydab ketadi. Gentra'ning egasi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga xabar berganidan so'ng tezkorlik bilan avtomobilning yo'nalishlari aniqlanadi. Olib borilgan tadbir davomida Gentra poytaxtimizning Shayxontohur tumanidan topiladi. Tezkor xodim avtomobilni haydab ketgan shaxsni aniqlaganidan so'ng uning ish joyiga boradi. Dalillar keltiriladi va Farrux o'z aybini tan oladi. Bolalar bilan ko'rishdik va spirtli ichimlik iste'mol qildik. Uyga qaytayotganimda Gentra'ni ko'rdim. Eshigi ochiq va kalit o'zida edi. Mashinani haydab ketdim. O'zimga kelganimda avtomobilni tashlab ketdim. Keyin ishga bordim. Menga qo'ng'iroq qilishdi va men o'z aybimga iqror bo'ldim. Kalit, mashinani kaliti har doim zajiganida turadi. Bugun pul bilan yopdim deb ketdim. Noma'lum shaxs tomonidan o'sha kaliti qolganligi uchun haydab olib ketilgan. Ichki ishlar xodimlariga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Tezkorlik harakat bilan topib berishdi.